Diqqat, shoshilinch xushxabar. Prezidentning yangi farmoni. 270 ming so'mdan xalqqa pul beriladi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, pensiya va nafaqalarning eng kam miqdori oshiriladi. Noyabr oyida kam ta'minlangan oilalarga 270 ming so'mdan bir martalik moddiy yordam puli beriladi. Ehtiyojmand, qatlamning ijtimoiy me'yordan ortiq foydalangan gaz svit bo'yicha xarajatlarining bir qismi qoplab beriladi. O'zbekistonda 1 millionga yaqin eng kam pensiya va nafaqa oluvchilarining pensiya va nafaqa miqdorlari minimal iste'mol xarajatlari qiymatidan kam bo'lmagan miqdorda qayta hisoblanadi.